Ye, Shahnoza. Voy, Bekzod, qalaysiz? Kino olamida ham ancha ko'tarilib ketdingiz. Sizni ham eplab bo'lmayapti. Kutmagandim lekin. Endi hammasi sizni sharofatingiz bilan-da. Nima bunaqa deysiz? Biza bir sababchimiz. Agar kliplaringizga aktrisa kerak bo'lsa, chaqirsangiz, xursand bo'lardim. Rahmat, xursand bo'ldim. Ya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. To'g'ri, yaxshimisiz? Sani faqat telefonda ko'rardim. Hayotda ham ko'rsa bo'larkanu. Nima xizmat, aka ukam? Farzandli bo'lgan edim. Роддом dan olib chiqishga shunaqa bitta chiroyli mashina kerak edi. Mana shu mashina bo'ladimi? Xizmatingda bo'lsa, xursand bo'lardi. Ha, aytgancha, kliplaringga mashina kerak bo'lsa, aytgin. Mashinalarim ko'p. Qayerga desang, olib boraman. O'rtoq, shu kottejdan qurdiryotgandim. Shunga reklama qilish kerak edi. Bo'ldi, o'rtoq. Bitta kottejing nechi xonadan? Har bitta kottejimiz 5 xonali qurilyapti. Hovlisiga ham mashina kiradi. Narxiga kelsa, 75 ming deyapmiz. Puli kamlik qilib 50 foizini to'lasa, 6 oy bo'lib to'lashga ham qilib beramiz. Aytgancha, reklamaga necha pul bo'ladi? Manga atagan pulingni nochorlik berasan. Ketdi, ishni boshlaylik. Hormanglar. Ya, Shahnoza, yaxshi keldingizmi? Mana, ssenariy bilan tanishib chiqsangiz bo'ladi. Ssenariyni qo'yib turing. Videoga tushishim pullik, shuni bilasiz. Hozir mablag'dan ozgina qiynalyotgandik. Unda mablag'inglar bo'lganda chaqirarsizlar. O'rtoq, yashab turgan uyimni garovga qo'yib, pulini biznesga tikkan edim, o'xshamadi. Shunga bir xonali bo'lsa ham kottejingdan bersang, o'zi kunlari savob bo'lardi. Savob ko'ti teshuv bo'ladi. Man kottej ko'chada yetimlar boqish uchun qurdirganim yo'q. Mana shu yerga qo'yib turgan hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. To'g'ri, mashinangizni oldida bitta kichkinagina syomkam bor edi, olsam bo'ladi. Eshitdim, sinibsan. Qanaqa syomka? Mashinani nechi pul turishini bilasanmi? Bor, ayoqda qil syomkangni. Omading kelsa, do'stlaring ko'payarkan. Omading ketsa, kim haqiqiy do'st, kim soxta do'stligini bilib olarkansan. Omad kelsa yonimda, olqishlagan do'stlarim, sal qoqilsam ortimdan, g'iybat qilgan do'stlarim, turli niqob yuzida, haqiqat yo'q ko'zida, yolg'on hamma so'zida, mening soxta do'stlarim. Eh, do'stlarim, soxta do'stlarim, so'zi yolg'on do'stlarim, aldashga hech urinmang, ko'rib turar ko'zlarim. Eh, do'stlarim, soxta do'stlarim, so'zi yolg'on do'stlarim, aldashga hech urinmang, hali ochiq ko'zlarim.